yerde yürgenler, altın saray kurgenler, nedir eydip durgenler, bala gel kitap verin, bala... Andijon viloyat bolalar kutubxonasi xodimlari ham faol ishtirok etmoqda. Shu munosabat bilan men ham o'zim tahsil olgan diniy maktabimga bitta o'zim o'qigan kitoblarni sovg'a qilgani keldim. Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beradi turganlar, bolaga kitob bering. Mehr qolur, muhabbat qolur. O'tar qancha yillar to'zoni, yulduzlar ko'z yoshi samoni, o'tar inson yaxshi yomoni, mehr qolur, muhabbat qolur. Bolaga kitob bering. Xalq ta'limi vazirining 18 noyabrdan 30 noyabr kunlariga qadar kitob sovg'asi ma'naviyat bilan chellenji e'lon qilindi. Ushbu chellenjda viloyat bolalar kutubxonasi mutaxassislari ham faol ishtirok etib kelishmoqda. Maktabimizni 2006 yilda tamomlagan sobiq o'quvchimiz Sobir va Nigorxon maktab kutubxonasiga kitoblar sovg'a qildi. Sizlarni ham ushbu chellenjda faol ishtirok etishingizni so'rab qolamiz.